gün tertipi muhim haberler bursun ya yani dünya gün tertipi haberler bursun bunun ait akşam bir şekilde huzurunlara sunup kilovatımız inşallah bugün mu bu bir haftada bulup ötken en muhim haberlerine huzurunlara sunumuz onda olsa başta geçsek kısık ne bu hafta birinci muhim haberimiz Uygur Özmürler asimilasyon siyasetinin ziyan keşfiki uçurmakta. Mavzulu haberimiz buldu, kadarlık görmelerimiz. albatta biz bo'libmi m shu haptada va uni oldidagi haftada vatanimizniki mashu bechora narsidlarniki xitoy asmiilatsiyasiga uchrayotganligi xitoynin qandoq ularniki misni yuvish harakatini vashilarcha ilib berayotgani haqidagi xabar shu oxirgi yiinh b ko'p chiqqan bo'ldi xitoy ishholidanbian albatta hammasizga ma'lum

ota onalarni lagerga kirib ketgan bu bechora farzandlarimizniki ham uni ayrim burun xitoy o'lkalariga olib ketadi il ham bu davom qilyotudi lager siyosati boshlangandan keyin yana millionlag'an bu go'zal farzandlarimizni ayrim ballar lageriga shu yerga qamab turib butunlay minisini yuvg'an manqurtlashgan bir avlod yetishtirish uchun o'ziga sodiq chaparmanlarni yetishtirish uchun

yurkimizni ezyotgan bu ko'rinishlar bat bot chiqib turyotibdi bu atidii mufilm chiqqan xabarimiz bo'lsa shu qashqar viloyatiotti maktabga suratga ilingan bir bir necha sin tarqalgan bo'ldi bu yerda xitoynin butunlayshu xitoylashturis siysatni qanday ilib berayotganligi uchuq ko'rindi buyrda hammasi o'xshash kiyimda kiyim kiyib olgan bu qizlarimiznin

degəndə bu Xitayınki özüninki bu səfsetlərini, bu siyasətini o bolğa Allıburun alvəti həmimizə məlum. Allıburun yadı aldırılıb, yəni özüninki təşviqatını qılıb atdı Xitay. Bu bu xil videolar arxlıq, sünnə arxlıq sirti taqıb bir tərəfdən özünü fəxrlinib, mən bulaninki Uyğur xalqını mənim bu şundaq manqurtlaşdırdı, Xitaylaşdırırdım dep fəxrlənə, yəni yana bir tərəfdən dünyaya uyg'ur xalqini qandaq yo'qotayotganligini isbotlab beradigan ko'rinishlar albatta bu hamda uh, ikkinchi bir xabarimizga aloqador bir xabar bumi uh, ikkinchi xabarimiz xitoylar uyg'ur o'smirlarini assimilyatsiya qilish jinoyatini ko'z ko'z qilmoqda mavzulik xabarimiz uh, albatta uh, bumi bu haftada yurtimizda ozgina xabar bo'ldi chunki to'rt besh yoshlik mana shundaq kichik farzandlarimizniki Ee, hem lagerdi ki işin işlik burun e, nurgulduğan haberlerimizde bado. Xtayla bu perzentlerimiz ne? Aldı bilen mençe fakat e, hem mes avazlık e, videoluk xtayla özünün ki teşvikatını kaldırıvat kamer nima videolava. Fakat işkisini kıskı bir şekilde ana bütün bunu kendin onu üstüge bir paralasak ana bu yansın, römer, 唱我们新的长城，中华民族大魂。最危险的时候，每个人破窗都在吼上。起来，起来，起来！”给我们唱一首《我是中国王，好不好？好。好，预备起！我是中国王，长着黑眼睛，梳着黑头发。

keyin uuaaridikianalizlaii bularni ota onasini tatilian bollar <laughs> ekan bollar bo'lish ehtimolligini yuqur ekanligi ota onasi lagerdagan yoki bo'lmasa majburiy masha bolalar lagrda tarbiyalanayotgan kichkikdan boshlab albatta hammamizga ma'lum ona tilimizdan butunlay mahrum qilingan holatda butunlay xitoy tilida bularni butunlay yug'on shaklda xitoyni tashviqotni mana shundaq e, suzuk shaklda xitoy e, tilida chiqishi kichigidan boshlab bularninki xitoy tili o'ginishga majburlanganligi minisni qandoq yuyilyotganligi buni ochiq ko'rsatib turibdi hammasini ovozini bermi tafsilotni biz xabrimiz bo de demak manaa shundoq e, razilliklarni to'xtamay e, ijro qilyotidi ham buni xalqaro faxirlanib turib uyg'ur xalqini qandoq yo'qitiyotganligini qandoq manqurtlashtiryotganligini Xitaylar man shunday suratlar bilan yani chiqib e, dunyoga devot biz mana mana shundoq ppo millid yo'q qilib qo'ldik deb bu albatta har birimizni uyg'utishi e, uyg'u, uygu selishi buni yo'qotish uchun buni cheklash uchun buningki oldini -kı olish uchun qilishga tegishli nurg'ug'an vazifalarimizning borliqini albatta ijtimoiy vositalarida har kundugidek oldimizga uchrab turadigan bu xildiki sinlar videolar har birimizni noyadi jiddiy chunki bir millatning kalgusi bo'lgan bizning kalgusimiz bo'lgan avlodlarimiz mushundoq go'zal sabiy farzandlarimizniki mush shaklda bichoralarniki chiroyi qora boqadigan o'zini ona tilini o'rgangan bo'lsa qancha dunyoniki boshqa har qaysimiz har qaysi davlatlarda yashayapimiz bu yoshdiki bollarni normal telefonda suratga olsangizmi suratg tortsangizmi ularniki chiroydin hoşallık, baksa adet çıkıp durdu hemen. İş, çıkıp durgan, çekirdeğin çıkıp durgan, güzellik ne baktı iskalalayız bu yaşlık bala. Bu yaşlık bala nimet olsun. Yukarıdaki ya, videodaki bicarla muşi yaş türlü kudde kıyırıp getkendek. İçindeki elemle ata ki e, ulağı buğan işi... şuladın ayrılıp durup bunu muşunla özünün anıtılını işletkili koymasın. Muş şekilde rezillik bilen xitoylashtirish uchun harakatga bu harakatlarga ma'ruz qilishi bularniki haqiqatan insonnihi buni albatta har birimiz qo'limizdan kelgancha ish qilishga ish qilish majburiyatimiz mas'uliyatimiz bo'ldi deb har birimiz shundi o'ylashimiz kerak deb qarayman robbim inshaalloh bu farzandlarimizni bu bechora farzandlarimizni eng tez suratda qutquzishga bizlerin müyesser kılışını ümit kılımız bu zalim ne usulü mühendikiz bu şekilde devam kılmayı deyip karayımız. Hoş yeni bir mühim haberimiz ösek. Amerika bilen Hıhtay'ın sökbeti neticesiz ahırlaştı mavzuluk haberimiz. Ee, elbette bu haber e, şu Amerika bir hatarlık meslekçisi Jake Sullivan bilen yancıcı Hıhtay diplomatiyası. E, Emeldarı Yancıcı'nın 14. Mart ikisi Rim şehirde Rusya Ukrayna meselesine müzakere kılış 7 saat devamlaşkan sohbetinin neticesiz ahırlaşkanlığı e, bildirilgen oldu. Uçuruşunun ciddi bir keyfiyet işçi işte de e, ötkerliki bildirildi akbarat ah, sıvaslarına. E, i̇ki taraftan uçuruşçu ciddi içilikini pes etmemeyen işgeli olarak Amerika'nın urushda xitoyni rossiya bilan moslashganligidin andishi qiliyotganligini bildirdi xitoy chunki boshdan oxir ukraina masalasida xitoynin rossiya taraf turyotqanlii rossiyaga yurgizilayotgan berilayotgan jazolarniki qonunsiz bu poydasi yo'q buni deb qarayotganligi hammamizga ma'lum garchi ichki taraf so'kbutini yadrosi xitoyni rossiya ukraina urushidaki maydanni oydinlashtirish bo'lsimi qaysi tarafda maydoni qaysi tarafda degan bu masalani oydonlashtirish bo'lsinmi xitoy taratqularni xabarida xitoy o'zini ichiditarlarda suhbatni ahmitini qasddan tovallatgan holatda bgan axborot o'zinin axborotlarda va suhbatni muhim nuqtasida ikki taraf boshliqlarini xitoy amerika munosabatida o'rtoq tunush kelishi hammamsizga ma'lum bu vatanda yashab boqqan har birimizga ma'lum har qandayq xil xil chong masalalarda paronlashgan bo'lsin ikhki davlat rahbarlari ama içindeki halıkı bir dıgan, e, uçur, haberler olsa, bütün ne ait aşı, en güzel yerine, hiç kandak ıhtayağı karşı kılınan, her kanda bir, küçük gibi bir eğir sözlü mü, tilgı anmaydı bütün akbaratlarda. Kudu başka devletle, işte muhtaç olup gelip atkandak, ne en yyqin, naaiti, güzel Haberden az bir kısmı da Ukrayna, Şimali Kore'ye yadırı meselesi, İran'dan yadırı meselesi ve Afganistan Katarlı aralık ve rayonluq meseleler hakkında fikir almıştırılığı alıqı belirgen. Xtay haberlerdi. Aksaray elan kılgan ıı, kıskı bayanatta Sullivan bilen Yağın Cetçe'nin Rusya'nın Ukrayna'yı tajavuz kılış meselesinde de mahiyetlik müzakere ötküzgeliki otturuğu koyulgan. Ve rossiyanin xitoydan qurol yaroq va iqtisodiy yordam talab qilganligi haqidagi ilgariki xabarlarga hech qanday inkos bildirmagan amerika amaldori russiya buni rad qilgan haqidagi xabarni albatta hafta ichida xitoy bo'lsa Amerikaning amerikadansaxti xabar tarqatganligi haqida buni jorsalan bo'ldi bu xabar yolg'on deb amerika tashqi ishlar ministerligining bayonotchisi net price bo'lsa bu vaqda biz mayli xitoy yoki boshqa har qanday davlat bo'lsin hozir hammamizga ma'lum butun xalqaro xalqaradan rossiyaga jiddiy shaklda jazolar berilyapti har qanday davlat bo'lsin rossiyaga moddiy iqtisodiy yoki moliya jihatdan yordam qilish masalasiga qattiq diqqat qilyapimiz degan so'zni ishlatgan bo'ldi jek sulivan yakshanba kuni ziyoratini qabul qilgan vaqtida biz alli burun xitoyni bu yani. bu yani. rossiyaga bu yurgizilayotgan jazoni yini kiritish uni har qanday bir shaklda rossiyaga yordam qilishniki buni oqibetiniki buni masulti bol haqia ogohlantirdik biz har qanday rossiyani jazo yurgizilish sababli duch kelgan ziyonlarni to'liqlab berishiga qat'iy yo'l qo'ymaymiz degan bu so'zni ishlata Iı, amerika yana xitoyni rossiyani ukrainada o'tkazgan biologik va kimyoviy qurol sinovlari to'g'risidagi yolg'onchilikni tarqitishiga yordam berdi deb ayblagan ammo xitoy tarafnin qandaq harakatlarni qilsa amerikani jazosi aniq bildirmagan degan shaklda bu xabar mu shaklda berilgan bo'ldi xo'sh keyin bir muhim xabarimiz rossiya xitoyning bir balvoq bir, bir yo'l sodi yo'lini albatta biz yani xitoy nakon b bir masala bir yo'l bir balvaq bu nurg'un atrofdaki qo'shni davlatlarni bu yo'l o'tgan butun davlatlarga xitoy nkang shaklda uuna qarz berib turish orqali bu davlatlarni qarzga bo'g'ib oxirdi qarzini to'lamagan vaqtida o'zining qiltiqig'i tushirib o'zi xaligan shu davlatning eng muhimalrni

xabar bo'ldi fransiya xalqaro radiosini o'n beshinchi martdagi xabarida rossiya ukrainaga tajovuz qilgandan keyin <coughs> xitoy rossiya tarafda ekanligini iboildi xitoy rossiya tara an va oldingi qapda rossiya xitoy o'ttaidai do'stliqni mustahkam ekanligini qayta ta'kidlagan bo'lsi xitoy bu urushning xitoyning manfaatiga ziyon yetkazadiganligi chunki ukrainaga soan mabla qarab ukraina sharqiy yevropa bilan g'arbiy yevropaning kesish ig'izi joylashgan bo'lib xitoynin atalmish bir balvag' bir yo'l sod munostyo'lni bir qismi ukrainadan o'tdi ukrainada muhim tash yo'l va temir yo'l to'ri bor xitoy unin yevropa chong qo' bilan bo'lgan si taraqqiy qild rotersni xabarida xitoy ikki ming o'n to'qqizinchi yili rossiyadan eshib ukrainaning ang chong sod sherigiga aylangan rosiyadan eshib ketganda

bunun qimmati taxminan 10 milliard 970 yuz yetmish million dollarga yetakan demak bu buch bo'libyotgan tijoratlar hoziri ukrainanin vaziyati russiya buyga e, s qilib kirganligi uchun e, to'xtab qolgalig nurg'un yuk tashiydigan e, mayli poyezd bo'lsin e, bu mollarniki uyoa kirolmaganligi sababli e, xitoymu jiddiy shaklda ziyon tatiyotganlii bu ishdin e, bildirilgan bo'ldi xo'sh yana bir muhim xabarimizga kelsak istanbulda da'vo yo'lidagi yoshlar nomida faoliyat o'tkazildi albatta e, yani, sharq turkiston davaimiznii nda kuchlik elib berilayotgan e, davlatlarnin biri yani, asosiqi desak ham bo'ldi turkiyada nia jonli chunki xalqimizni ko'p bo'lishi bu yerda har sohada xizmat qilayotgan e, kishilarni e, xizmatnijonliq qilishga bir fursat yoritib turdigan davlat yoshlarimiz mulatijoi faolyatlarni qilaiyillardan buyon bu faoliyatshu sharq turkiston yan nasl har ikkitiniki qurilib to'rt <laughs> yil bo'lgan kunda to'rt <laughs> yilni tukib to'rt yillik xizmat doati berilgan shaklda nimalarni qildi bu yoshlar bu təşkilat və aldığımızdək illardakı planlar haqqında belə ki, önkələmlik gözəl bir fəaliyyət doğan oldu. 15 martda Kəşda İstanbulda keçirilən bu fəaliyyət əlbəttə bu fəaliyyətə dəvət olubuki nurgun təşkilatlar, xalqımız qatnaşdı. Cəmiyyət ərbablarımsa fəaliyyətdə yenəslar iktidarı rəisi Əbdüssəlam Təkləmkhan aldı ilə bu cəmiyyətinəki qılğan xidmətlər haqqında dəqiq nəsirib quruluş kunidin boshlaba hozirgigacha qandoq holatdi qurildi qancha kishi bilan qurilib yo'lga chiqib yetti yosh bilan yo'lg'a e, chiqib bugungi kelgan avoani so'igan bo'ldi keyin xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birlik raisi hidoyatulla o'g'izxonaiso'z qildi e, birligi raisi otaulla shahyor jamoat arbobi abduqadir yabjan e, va nuzu kultur va oila jamiyatidin bir vakil xurshida xonim parlament a'zosi turkiyaning sobiq doktori jalol arbay qatorliq shaxslar so'z qilgan bo'ldi ayrim ayrim yoshlarniki sharq turkiston da'vosiniki rolining qanchakik muhim ekanligi bularni qo'llashning qanchalik muhim ekanligi haqida hammasi ayrim ayrimnayi go'zal sudlarni qildi albatta buni naq maydondan ham taqatti istiqlol bilan va paricha paricha bu yerda sudlangan va o'rinlangan numrlarni hammasini hammasini istiqlolga qo'ydik shu yerda tafsilotini

universitetlərə girib uya da casusluq Xitayının ki menfaati üçün casusluq qılışmasısı olsun. Bunundak rəsvaçılıqla hər il qançılğan xəbərləri birmisən. Bu xəbər məhəmmə şu Amerika Ədliyyə Nazirliyi aldığo günü 5 kişini Xitay rejiminə alahidi xadimi sübutu nəzarət qilish taid selish qatorliq vazifalarni ijro qilish bilan ayblagan bo'lib bularni bir dioi parlament nomzodihattoki amerikada bdii shu yerdaki bir parlament nomzodini setieisqadar uringanligi e, bildirildidai amerika adliya ministrligi tarafidan bildirilgan mi? germaniya avozi bedi bu xabarni o'n oltinchi mart kundagi xabar amerika adliya ministrligi xitoy rejimining vakolatchilari nomida xarici fikirdəki şəxslərin uçur məlumatlarını toplamaq buda onun vəzifəsidir. Onlara qarşı çaplaş, təhdid seçiş, hətta zorakılıq hücumu planlaşdırıq qatarlıq cinayətlərini sadır qılğanlığı. Öylə bu qayla. İki Xitay fuxurasını özücə alğan beş kişi üstünnəri sunğat. Qagın aşanın yerli xalqı olsun Xitaylar tər tərəfindən seçilən adamdır. Onlar haqqında üçtürlük dil oturulğuzulğan amdı.

turli vositalar bilan amerikadagi parlament a'zolarini saylimi'a ta'sir ko'rsatishga uringan masalan bir xitoy xodimi ma'lum bir avon palatasi a'zosi nomzodiga zarb berish uchun shaxsiy takshirih yallab siyosiy satchilik o'ydirib chiqishga uringan degan mazmunlamo berilgan bo'ldi xo'sh yana bir muhim xabarimizn kelsak bo'lyaptidiki qozog'iston qozog'iston haqidagi xabar qo'shnimiz qozog'iston бұйада ә, Қазақстан дәрежеден тасқирып президенттік ә, жүйемені амалдан қалдырды. Еңі бір системаға өтетінге, ең бір жүйеге өтетінге Қазақстан Президенті Қасым Жомарт Төқаев э-а еланған болатын парламенттық бір парламенті күштік болған президенттік жүйеге өтетінге елан қылды.

президент вазипеге ол тұрсылам әрқандақ қазақстанда президент болса вазипеге ол тұрған аман өзінің ке сияси партиясының қайыз партиядың болса шу партияның әзасы боламайды бұл ол екен яны бұны ұлқы өзі шығы алды да өзінің сияси партиясыдың шекенеп шықшы керек бір әп партияге әза боламайды бұныңға асасан президент тоқайов хакимет бешедікі партия аманатының рәислік мүддетіне

har qanday bir siyosiy partiyada yuqori vazifa e, o'rinni tutib turolmaydi chunki e, bundoq yuqori mansabdigi kishilar ma'lum bir partiyaga a'zo bo'lgan vaqtda shu o'zining partiysiga mansub bo'lgan kishilarga e, boshqishi mumil qilib ud bo'lmaanlar boshqashi muomil qilib qilishi mumkin degan buni oldini elishish uchun yo'l qo'yilganlii bildirdi undan boshqa bu qonunga asosan prezidentnin yaqin tuqqanlarni devletin yukarı derecelik uğrulduğu ve yerim ammevi şirketlerde vazifeyi koyuluşu kanun bu içe çekilindik anladı. tüzün bile. Hoş. E, ...yani bir bu şimdi haberimiz gelsek. Tarım neftikiden bulanan tabi gaz 300 milyar küp metreden açtı. Kadirlik görmelerimiz hem de biz e, şundak bir mol bir baylık üstüdük yani. Nerini bir taşını

osmonga mush atadigan holatga keltirgan kuchning bir simi shaksizki bizni vatanimizdin kechi kunduz yigirma to'rt soat chiqiyotgan haddihisobsiz bu boyliqlar toshiyotan xitoyga bu albatta xitoyni ba dunyoga xitoyning ho'ri kirishiga sabab bo'layotgan masalalarning biri bu i xabarda berildi bu xabar bu yil 14 martgacha xitoy atalmish g'arbning gazini shariqqa yetkazish ya'ni vatanimizning gazlarını Xitay ölkələrinə yetkizüş. Namədə Şərq Türkistanın tarım neftikindən bulantılan kılınan tabi gaz 300 milyard kub metrdən eşib getkən 300 milyard kub metrdən Xitayın ötdra şərqi qismlərindəki ölkələrə toşulğan. Bu yıl 14-cü mart kışı boğuan, sanma ıh. 24 saat toşulub atdı. Hər sekundda hesabsız tonnalab nəslə toşulub atdı. Xəbərdə Şərq Türqustandan töşib-getdilən təbii qaz Beyjin şəhərinin 30 illik qaz əhil diş miqdarına, bütün Beyjinə 30 il qazla təmin edidigan, Xitayın bulturğu təbii qaz ishlabçılıq ümumi məhsulat miqdarının 1.5 hissəsinə tənkil diliganlaqı bildirilidib. Şərq Türqustandın tarix neftikidən bulaq təlan qılınan təbii qaz 18 ildən beri Xitayın ötrə şərqi qismidiki Beyjin şahih qatarlıq 15 ölkə rayon bevosita qarashli shahar cho'ng ottiridi bir yuz yigirmaah shaharga qo'shilmoqda bildirilishicha xitoy bu yilnin oldingi ikki aydila tarim neftnikidan o'n bir tabiiy gaz quduq qazgan bo'lib yinidin yana 800 yuz million kub metr gazni bulotlan qilishga boshlia xitoyni o'ziniki e'lon qilgan xabar e'lon qilin'ani bu bo'lsa e'lon qilinmig'ini qancha o'ylab boqayli xitoy bunday masalalani o'nni o'g'irlagan bo'lsa ya'ni 10 million kub metr bilan o'g'irlagan bo'lsa 1 millionni chiqadi deb e'lon qildi xitoyni tabiatini biz bilamiz, bilimiz yani. Mayl nuppusimiz bo'lsin mayl har qanday jiat xalqaroga bizdan chiqib chiqiayotgan narsa xalqaroni ochiq qilib ketmasin deb o'nni o'g'irlasa birni e'lon qilib qildiganligi hammamizga ma'lum ya'ni e'lon qilingini bo'lmasa qilinmaganini qancha bizi bir tasavvur qilib boqayli yani. bu davlatning bu tuproqni igiliri bo'lgan sharq turkiston xalqi te'in hozirgacha tabiiy gazdan oydi gaz shiltib boqmagan xalqimiznin hisobi yo'q sharq turkistondao'tganda chi ko'mirga o'chirab turib ketganligi ko'mirni qancha qimmatorib ketganligi od tuproqni egiliri biz butun bаyliq bizninchi udo bu xitoyni бүтін o'lkalarni yillardan buyon біз ta'minlab біз boqamiz bu halk, bu baylıkların ilgisi boğan halk aç yalığa çekiliyor. İşgaliyetinin, bir milletinin işgali aslında başında izilişinin neticesi bizden vatnimizden bekerek namayen bulduğun, röşen körünüğün bir yapımız gerek. Bir milletin kulluk çüşüp kalanda kandak ekvallık çüşüp kaldı kalıkı. Her saharımızda naidu inek görünüp turvat kaldı kalmamız gibi. Hoş. Yeni bir bu haberimizde. Amerika Xitayının yeni 2 telegraf şirkətini çəkdi. Əlbəttə, çəkli məmə bunu şundaq biz ilkin xəbərlərimizi verə yatmış. Xitayının ki, pantexniki namidan başqa dövlətlərə çağın məbləğləri bulanınki qılıb atqan işləməli xavi məsəsinə aid ciddi təlaq tartış qılındı uzun müddət və nurgun başqa əbtlərindən kimi mə, casusluq məşında shu davlatlardagi xaliqlarninki bexatarlikka shu davlatning bexatarligka tadi tə soldigan nurg'un razil ishlarni elibag'alli oriq orqdan oshkorlanib kelayotgan bir masala bu shuning jumlasidan bir xabar bo'lgan bo'ldi amerika federativ aloqa komiteti 16 mart buyruq tushirib Xitoyning ikki telegraf Amerika sheriktini shtatlik va xalqaro aloqa mulozimati bilan ta'minlashini to'xtatdi Amerika avazni xabarda bu xabar bildirilgan bo'ldi Federativ amerika federativ aloqa ko xitoy telegraf shirkatlaridan tinch okean Tor chaklik shirkiti va uning igdarhidgi tarmoq shirkat shington shirkitini amerikada shtatlik va xalqarolik aloqa munozmat bilan ta'minlashini to'xtatganligi haqida bu qarorni chiqarilishida federatsiya organlarning bexatarligi ko'zda tutilgan bo'lib bekor qilish va to'xtatish buyrug'ida mazkur shirkatlarning buyruq tushirilgandan keyin oltmish kun ichida içinde davlat ichidagi barliq mulozimatini to'xtatish kerakligi ta'kidlandi oltmish kun ihi butunlay barliq davlatniiidii hamma xizmatlarni to'xtatishi kerak komitet bu qarorni e'lon qilganda cheklash tadbirining bir qator sabablarini o'tira qo'yib tinch okean to'rchakli shirkiti va shinton shirkiti xitoy igiligidagi korxonalarga taba bo'lib xitoy rejimi tarafidan kontrol qilindi ma'lumi bizga mustaqil adliya nazoratchilikka hamda yetarli qonuniy tartib bo'lmagan ahvolda xitoyning talabini ijro qilishga majbur bo'lib qolish mumkin ko'rinishi shaxs chirkitida ko'rinishda shaxs chirkiti ammo xitoydagi ahvolni belgilashga xitoyning ani diktatorlari qandaq narsani talab qilsa uni ijro qilmay amal yo'q shunga bu jiddiy bir bexatarlik andisi e, qo'zg'aydi deb e, bu shaklda chaklayotgana buni Andekin yana m shu Amerika amerikafedera biz ilgarmi xabarmizgan bu faqat tunjiq qitim bo'lgan ish emas ya'ni bu cheklama chaklama e, shu bu yilshu fevraldamikeyinchi fevralda federativ xabarlash ko'mitai xitoy birlashma xabarlash shirkatining amerikaga tijorat ijozatnomasini bekor qilgan edilum undan boshqa xitoy telegraf shirkiti va xitoy ko'chma xabarlash shirkatining amerikada tijorat qilishini chaklagan edi buni bir e'lon qilib qo'yaylik xo'sh yana bir muhim xabarimiz saudiya Arabistondagi ikki uyg'ur xatar ichida turmoqda qadrli ko'rmanlarimiz o'z vaqtida biz mayli idris qirindishimiz bo'lsin yoki bu ishga qirindishimiz hamdulla vali damulla bilan Nur Muhammad ro'zini xitoyga qaytarilish masalasi shu vaqtidami kunlarcha adu bu xabarlarni endi bu xabar 18-mart sakkizinchi mart yanadi bunini shhamdulla qizi Sumayya ayturk xalqaroqa murojaat e'lon qilib yanidan bir xabar o haqida buni albatta biz kundalik xabarimizda badu tafsilotini o'n sakkizinchi mart aytiganda dadam hamdullah valiy bilan nurmuhammad ro'za saudiy arabistonnin jiddi shahrida poytaxtda riyod qilayotgangan xabirni aa qizi e, bu ijtimoiy vardatqa deb dadam bilan nurmuhammad ro'za kani xitoyga qaytirilishi bir damchilik ish bo'lib qoldi shunashunaqa bir qo'rqinich bir xata ichida qolib qoldi shuna turkiya va xalqaradai inson huquqlari tashkilotlari ijtimoiy tashkilotlar va xalqaroli tashkilotlarni

Tutup kilden İdris esen kilden şimdi bizim meslestik muhazirekte, türkütüdüm elbette. Tashkilatla kulun şekil kulun e, bu sahada, siyasi sahada iş güç katla bütün kışıbulan kucuğa türkütüdüm. Hem bilenin ki ümidimiz, arzumuz e, bir minut baldur basma planın ki, bizden ailesi gibi kader halatta, kader cemalatta, kayıtıp ailesi ben cem buluşsın. Ümit klimiz, <coughs> hoş. Қытай, bir muxabarimiz xitoy virusni bahona qilib kontrollikni kuchaytmoqda andi xitoy virusimatil ilingan vaqtida haqiqatan dunyoni yillarcha hozirgacha dunyoni aldab kelmoqda xitoyda chiqdi bu virus dunyoga xitoy virus sabablik dünya qanchilg'an millionlagan insonlardan ayrildi Санақсыз hisobsiz ziyon tatdi har sahada dunyoni boshtin bir o'zgartib yangi bir shaklga kirgizgan bo'ldi am yana hozirgacha xitoy o'ziniki jinoyatini o'ziniki xatoligini etirof qilmay kelmokda shundoq bir mazgilda dunyoda kundan kunga hozir bu chin qattiq bosh qurishlar bo'shti bo'layotgan bir mazgilda xitoy virusni o'zgargan nusxusi bu omikron masalasini sharq turkistonda uya buyarda paydo bo'ldi degan bahoni qilib xitoy texinbak uyadiki uh, uyg'ur xalqini xalqimizni teiba qattiq kontrol qilish nazorat qilish nima virusni bahoni qilib turib har xil yig'ilish uh, bu masalani cheklab uh, kuchaytishningki bir uchuri berilgan bo'ldi amia bu xabarda uh, xitoy tashviqot organ xabarda shu o'n oltinchi martda berildi Muşu ıı, Uyghurat Mürallı Partiya Komitinin sekretarı, yeni təyilindən bu maşın olu bilən Qorçak ameldar ıı, Erkin Tunyaz Şarkı Türkistan'daki yuqumlu aldın eləş tizgilləş o bu digəndək bu, bu səfsətə yığını da ıı, bir yuqumlu tizgilləş tırnaqışı bunu bahanı ıı, xıb ciddi şəkildə bunu aldın eləş ıı, ideyini ıı, ideyadiki bir tunuşunu özgərtişimiz gerek, öfüstürüşümüz gerek. Iı, müşünü qatlıq çənsdəb ictimai əlaqə arlıqını saqlaş degəndə bu səfsetlərlə bilərin ki hər bir igil sözdən şərt Türkistanda bunu bahana qıb turub xalqımıza qandaş öz vaxtıda biz öydən təlağa çıxan vaxtlarda xalqımızın qandaş igır kullar qalğanlığını biz görəndik şu vaxtda ictimai fəaliyyətlərə çıxan şu sındır arqılıq. Yəni şundaq bir havanın kep qılış, kilib qılış ehtimalı varlıqını bunu bahana qıb turub hətta yeni bir chin bosturish e, ilib berish ehtimoli borligini bularnig so'zlaridan e, ko'ryapmiz hozir inshaalloh rabbim bu e, tajovuzchilarniki niyatiga yetkizmasligini umid qilamiz albatta xo'sh yana bir muhim e, xabarimizga kelsak e, ukraina rossiya yani, rossiya ukraina urushi hozirgacha e, to'xtamay davom qilyati butun xalqaronin orlishishi бұны тоқтайыл деп күнді болып атқан Русияға қаршы еліп берілі жатқан жазалы, баянатлы, қым мұған ұшқанмай ауды да, ама тоқты мәді. Әр күні нұрғын қалық, нарсиді балла, үйлі ауды да, сүргін болу ауды да, әтелдерін ташылап, мен ұшқан мәжбір болу ауды бір ұрышының ке, мәнім үшіндік ешенешілік нәтиге сәм отырға чықыдыған кеп, Русия білен Украина o'n to'qqizinchi o'n to'qqizinchi mart urush talofatlarini e'lon qilgan bo'ldi buni albatta ortiq bo'lishi mumkin oz bo'lishi mumkin albatta davlatlar buni e'lon qilgan vaqtida qanday e'lon qildimiz uni ichki masalarini bilmaymiz ammo e'lon qilingan raqamlarni haatan qo'rqinichi edi shu ish bo'lgan bo'lsami shunchalik amilyatdimi shunday bir ish bo'lgan bo'lsa haqiqatan qisqa vaqtni ochida bunchalik bir ə, bedellerine tövlen geldi ki hakikaten insanı için durdu Rabbim inşallah. Pürsette, e, bu oruçlarının tüy güçlü mü ümit kılımız. Rusya Devlet Müdafiye Ministerliği bayanatçısı Igor Konashenkov, Rusya askerlerinin Bastion, Bastion Kırgak Müdafiye Sistemi'ni işletip, Ukrayna Armiyası'nın Odisse rayonundaki iki radyo, radyo elektronluk akbarat merkezini ve kılgallıkını ilan kıldı. E, bir adam konashenkov e, ukraina'itva va 69 harbiy il vayron qilinganligiga ishora qilib ularning 4 havo mudofaa boshqarilgan bomba sistemasi 4 qo'mondonlik markazi 1 nishon belgilash radar punkti, 3 ko'p oli raketayot o'n ikki o'qdori skeloti va 43 harbiy texnika mashinasi e, butunlay bularni vayron qilayotganligini e'lon qildi. konashenkov yana rossiya havo armiyasini kechada o'n uchta uchqichsiz havo apparatini etib tushirganligini bildirib rossiya armiyasi yigirma fevraldan boshlab ukraina armiyasinin 196 yuz to'qson olti dona uchqichsiz havo apparati bir ming to'rt va bronovik 145 yuz qirq besh ko'pvoli raketayot besh yuz ellik olti dona zambirak va minomyot bir ming ikki yuz o'ttiz yetti maxsus harbiy abtomobilni vayron qilib tashildidegan e'lon qildi

bir ming 213 yuz yetmish bronovik ikki yuz o'n uch zambirak yetmish ikki raketamyot sistemasi va qirq to'rt havo mudafiya sistemasi vayron qilinganligi ukraina tarafidan vayron qilindi de. bu deb bu shaklda bayonot e'lon qilgan bo'ldi rossiya qismdar yana 914 yuz o'n to'rt mashina uch yini kema oltmish yiqilg'u mashinasi va o'n yetti dona uchqichsiz apparatidan ayrilib qolganligi bu xabarda bildirilgan bo'ldi Demek qadrli ko'rrmanlarimiz bu haftalik muhim xabarlarimiz ang muhim kun tartibi bo'lgan xabarlarimiz bu idi. İnşallah inshaalloh teu go'zal xabarlarda xabarlarni berishni huzuriga sunishni arzu qilamiz bu xabarlarda bizni xo'shol qiladigan ruhimizni ko'taradigan xabarlar bo'lmisi albatta biz qandaq iş yuz bergan bo'lsa aynan shaklda berishga majburmiz inshaalloh xushalma har doim deb kelyamaaraida bizlarni xushal qilan xabarlarni cho'qim keldi yuzimiz kuladigan dushmanimizni vayron bo'lganligi dushmanimizniki kun siri ojizla yotqanligi nurg'ullig'on zarblar uhri haqidagi xusholi xabarlarni berishga bu orzuda e, turibmiz va bu shu Məşhur üçün hər tərəfdən Xitayın bu cinayətlərini aşkarlaşdırıb baş qılış, yəşirib bilənməyətən bu cinayətləri hər xil dillərdə, istiqlal faqat Uyğur dilində xəbər vermədiyini bilisiz amma da. Hər xil dillərdə təşviqatlarımızda küçəb verivatımız. Şunun üçün Xitay nəyiti biaram qılıb atqan xidmətlərimizdən biz toxtmayırıq. Davamlı qalata Xitayın bu əbtəbəşirsinə